Kendini tanıştırır mısın? Gel. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ala Rasulillah. Amma ba'd. Assalamu alaykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Ben Abrar Muhtar Ali. Köpçülükler, ictimai ta'limotlarda kuzatgansizlar. O'zim talabalik davrlarini ma'lum bir bosqichi tahfizul Qur'onda bo'lgan. 2 yilga yaqin tahfizul Qur'onda o'qiganman. 1 yil Qur'oni Karimni ko'tarishga, 1 yil takrorlashga sarf qilganman. Qolgan paytlarda ba'zi sabablar bilan boshqa o'qishlarga o'tganman. Sizlarni o'qish tarzingizlar, sharoitingizlar bir ma'noda islom ummatining ichida eng baxtli, sharafli talabalardan ekanliklarini hayotimda boshimda o'tkazganman. Sizlarga buni eslatib qo'yish kerak. O'zingizlar ham bilsangiz kerak, lekin ne'matni qadri zavolda bilinadi. Sizlar ne'mat ichidasizlar. Hozir ko'pchilikka nasib qilmayotgan maqomdasizlar. Bu maqomga qiyomatda albatta so'ralish borligini his qilish kerak va bunga munosib talaba bo'lishga Alloh subhanahu va taolo bergan tavfiq dan to'g'ri foydalanishga harakat qilish kerak. Ataulloh Sakandariyni hikmatlari bor, ko'pchilik bilsa kerak, bilmaganlarga takror aytamiz. U kishi aytadilarki, iradatuka tajrid ma'a iqomatillahi iyyaka fil asbab min ash-shahwati al-khafiyya va iradatuka al-asbab iradatuka al-asbab ma'a iqomatillahi iyyaka fil tajrid inhitatun min himmati al-aliyya kama qol shunaqa hikmatlari bor. O'zbekchasi Alloh subhanahu va taolo seni sabab dunyolariga qoyim qilib qo'ygan bo'lsa-yu, sen tajrid dunyosini talab qilsang, tajrid dunyosiga o'tishlikka urinsang, bu maxfiy shahvat turlaridandir. Bu insonning ichidagi shahvat, ya'ni o'zining ishtihosi, o'zini xohishini qondirish uchun qilayotgan harakati bo'ladi. Ibodat ma'nosi ko'zlanmaydi unda. Deydilar, buni ziddini, ya'ni Alloh subhanahu va taolo sizni tajrid dunyosiga qoyim qilib qo'ygan bo'lsa-yu, siz endi sabab dunyolarini istab ketaman desangiz, sizni Alloh subhanahu va taolo dunyoda ham, oxiratda ham oliy himmatdan tushirib yuboradi. Pastlikka, past qatorlarga tushirib qo'yadi. Bu kalimalarda tajrid, asbob kalimalar o'tgan. Tajrid o'zi jarada, maqom, martaba bizni tilimizda darajaga ham o'xshaydi. Arab tilidagi o'zak so'zlari bir-biriga yaqin bo'lsa, bir xil ma'noni sinonimi beraveradi. Shu ham umumiy qoidalarda. Bilib qo'ysangiz, shunga o'xshagan ma'nolar bir-birini ifoda qilaveradi. Demak, insonning daraja topishligi, maqom topishligi uchun kerak bo'ladigan holat, sabab, imkoniyatlarni tajrid deydi arablar. Masalan, 5 vaqt namoz o'qishlik sabab dunyosidan uzilish. Tahoratni yangilaysiz, masjidga kirasiz, namoz o'qiysiz. Dunyo hayotlarida qandaydir sizga ortiq faoliyat bermaydi. Tajrid hayot. Tajridning eng katta misollardan biri ilmiy faoliyat. Inson ilm o'qiyman desa, dunyo sabablardan uziladi. Qaytangi dunyo sabablaridagi u yemoq, ichmoq kabi zaruriy ehtiyojlariga boshqa odamlarning ta'minotiga muhtoj bo'ladi. Mana Qur'on o'qiyapsiz, bilasiz. Bir betga bir kunda kamida qori bo'laman degan odam eng kamida 6 soat saplash kerak. Yaxshi bo'laman degan odam o'zingizlar tajribalarda bor, 10 soat saplashingiz kerak. Bir betga 10 soat saplamasanglar, o'sha bet keyinchalik sizlarni tark qiladi. Qorining vazifasi ana shu 10 soat, 6 soat, 7 soat bir Qur'oni Karimning bir betini yodlash uchun inson ajrab chiqishligi nima deyilar ekan? Tajrid deyiladi. Endi Alloh subhanahu va taoloning tavfiqi. Tavfiq o'zi nima? Bir bandani bir ishga muvaffaq qilishlik. Tavfiqning sabablari ko'p. Ota-onangiz sharoit qilib beryapti, moli dunyo qidirishlikka ehtiyojingiz yo'q, oylik, kunlik yemoq ichmog'ingiz kelib turibdi qayerdandir. Sizdan talab qilingan vazifa nima? Qur'oni Karimni yodlash. Ilm olish.
ummat uchun xizmat qilaman degan yaxshi ilmli odam bo'lishga urinish. Mana shu sharoit sizni hayotingizdagi tajrid hayoti deyiladi. Alloh taol sizni tajrid hayoti bilan qoyim qilib qo'ysa-yu, siz sabab dunyolariga ajrab chiqaman deb, pul topaman deb, tijorat qilaman, dehqonchilik qilaman deb, hamma sizga hamma sharoitni qilib berib turganda, asl oliy himmatga, oliy maqomga erishish mumkin bo'lgan ilmni tashlab sabab dunyosiga kirib ketsangiz, Alloh taolo sizni pasaytirib tashlaydi. O'sha dunyoni yo topasiz, yo topmaysiz. Lekin ilmda aniq qolib ketasiz. Hayotimizda ko'rganmiz. Biz bilan yoki atrofimizdagi odamlarning ichida talaba ilmlikni tashlab tijorat qilaman degan qancha odamlar hali ham tijorat qilaman deb yuribdi. Lekin talaba ilmlikka astoydil belini mahkam bog'lab, Alloh uchun ixlos bilan samimiy ilmga kirishgan odamlar tijoratchilar yetolmagan dunyo matosiga erishdi. U bilan birga ilmga ham erishdi. Ilm bo'lgandan keyin hamma narsa bo'ladi o'zi. O'zi oqib keladi, orqadan quvib keladi. Tasavvufni mashhur ulamolardan birlari shu gapni gapirganlar. Ikkinchisi, Alloh taolo sizni sabab dunyosiga qoyim qiladi. Yoshingiz bir muddatga keladi, uylanasiz, farzand bola chaqalik bo'lasiz. Endi sizga dunyo hayotida ehtiyojlariga muhtoj bo'lgan odamlar jamoasi sizga qarab qoladi. Ana u kunda o'qishga vaqt bo'lmaydi endi. Undan tashqari talabalarni o'qitish kerak, undan tashqari xalqqa dinni yetkazish kerak. Siz sabab dunyosida sizga odamlar bog'liq bo'lgan jamiyat, boshqalar sizga muhtoj bo'lib turgan holat vujudga keladi. Ana unda yo'q, men endi bir ilm o'qiyman desangiz, unda mas'uliyatdan qochish bo'ladi. Farzand bolachaqani baqish kerak, nima deysiz? Alloh buni beradi deb tasavvuf pirlarining uyiga borib olib osh yeb o'tirgan odam mas'uliyatdan qochayotgan odam. Da'vosida tahajjud o'qiyapman, da'vosida ibodat qilyapman degan da'vo bo'laveradi, aslan e'tibor bersangiz, u mas'uliyatdan qochayotgan bo'ladi. Demak, inson musulmon odam o'zining hayotini maqomini qaysi darajada, qaysi maqomda, nimaga mas'ul hozirgi paytda, nimani qilish kerak, fiqhi avlaviyot degan tushuncha bora, eng ma'qul bo'lgan tushuncha qaysi, uni mahkam ushlash kerak. Chunki eng afzalini qilishlik ma'nosi islom shariatining hukmlarini tartibga keltirilganda ham ko'zga ko'rinadi. Islom shariatida hukmlar Hanafiy mazhabiga ko'ra 7 ga bo'linadi, to'g'rimi? Farz, vojib, sunnat, mustahab, muboh, makruh, mustakrohga o'xshagan. Nimaga bunaqa bo'linadi desa, eng zaruri bilan qilsa savob bo'ladi, qilmasa ham bo'laveradi degani uchun, deyish uchun bo'lingan bular. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sunnat saniyada, hadis shariflarda, oyati karimalarda hukmlarning tartiblari bunaqa yo'q. Agar aniq tartib bo'lganda edi, ijtihod bo'lmas edi. Mazhab ulamolari o'zlari xohlagandek gapni gapirishga, ya'ni o'zlari xohlagan gapni gapiraman degan zotlar emas. Ular matnlardan olib chiqib, nima zarur? Eng zaruri nima? Farz. Sal u zarurdan ko'ra oddiyrog'i nima? Vojib. Bizni hanafiylar taqsimotida, boshqa mazhablar vojib bilan farzni bitta deydi. Sunnat, muboh, mustahab, makruh, mustakrah bularni tartiblashlikdan maqsadam nima ekan? Eng ma'qulini, eng zarurini yoki ikkita ish to'g'ri kelib qolgan paytida savobi ham va ehtiyoji ham ko'proq bo'lganini qilishlikka amallar tartibga bo'lingan. Buni talaba ilm yaxshi bilib olish kerak. Undan tashqari talaba ilmga qo'yiladigan zaruratlardan biri tibbiy ma'noda ham o'ziga e'tibor qaratish kerak. Nima yeyish kerak? Nima ichish kerak? Nima uning tanasiga foydayu, nima uning tanasiga zarar? Bularni ham ajratib olish kerak. Chunki talabaning ilm olishligi uchun zarur bo'lgan sabablardan biri sog'liq salomatligi. Qadim ulamolarimiz ilm 2 xil bo'ladi. Bittasi din ilmi, bittasi badan ilmi degan. Ashi badan ilmi tibbiyot. Bu tibbiy ma'noda o'zimizning mijozimizni bilib, nima yesak, nima ichsak bizga manfaati bor. Ilm talabida nima yesak zehnimiz ochiladi. Bularni o'rgansak ilmimizga undan u ma'noda baraka ham bo'ladi. Ulamolarimiz, tasavvuf ulamolarimiz ko'proq e'tibor beradigan luqmaga e'tibor qaratish
shubhadan ehtiyot bo'lish ilmning ham asoslaridan biri degan. Baqara surasida Alloh taolo marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Wattaqulloh va yuallimukumulloh. Bu sabab musabbabga o'xshaydi. Taqvo qilsanglar, taqvo qilinglar. Nima bo'ladi? Alloh sizlarni olim qiladi, ilm beradi. Demak, taqvoning sababi nima ekan? Ilm. Endi taqvo qilish uchun nima kerak? Ilm. Taqvodor bo'lish uchun ilm kerak, ilm uchun taqvo kerak. Bular ajramaydigan, bir-birisiz tushunib bo'lmaydigan, bir-birisiz hosil qilib bo'lmaydigan bino. Bu narsalarni e'tibor qaratish kerak. Taqvo qilish kerak. Ko'proq zaruriy oldimizdagi qilishimiz kerak bo'lgan vazifani qilishimiz kerak. Inshaalloh taolo xizmat qilinadigan o'rin ham keladi. O'sha o'rinlarda keyin olingan hosilani sarflab ummatga inshaalloh xizmat qilamiz. Mavzu erkin edi. Sizlar bilan ko'rishib, suhbatlashib, sizlarni ham duolaringizni olgani kelganmiz. Inshaalloh bunga o'xshagan suhbatlarni uyushtirib boramiz. Hali rejalar tuzib olamiz. Qaysi mavzuda nima qilish kerakligini. Endi sizlarga Qur'on yodlayotgan jamoaga ko'p vazifa qilib bo'lmaydi. Masalan, ba'zi odamlarning virdi bor. Kuniga faloncha istig'for aytgan, pistoncha salovat aytgan, tasbih aytgan deyiladi, lekin Qur'on yodlayotganlarga sanog'ingni qilgin deb vazifa beriladi. Sizlar sanog'ni qilib, boshqa vazifalardan ko'ra qobiliyatingizlar holatiga qarab Qur'onni birinchi ko'taringlar. Bu bilan birga ilmni ham, tafsirni ham o'rganib boringlar. Agar ba'zi qobiliyatli odamlar ijtimoiy mavzularda maqolalar qilish, din, shariat nuqtai nazaridan ba'zi narsalarni qilish bo'lsa, hamkorlikda ishlaymiz. Toshkent Islom ma'hadini Telegram kanali, rasmiy saytlari bor. O'sha joyda maqolalar berib boryapmiz o'zi. O'sha ma'noda agar kimda tashabbus bo'lsa, chiqsin. Bizda To'lqin degan bola bor, tanisizlar To'lqin ekan. O'sha kishini Telegram kanaliga aytsalar, guruh qilyapmiz. Kelajakda o'sha tarjimon guruhlari, kitoblar nashr qilishlik, zaruriy bo'lgan uslublar, maqolalar, xabarlar islomga oid, shariatga oid yaxshi bitta sayt rivojlanib borish rejamiz bor. Inshaalloh shu edi. Endi savol-javoblar bo'lsa, kimda qanaqa savol bor, beringlar. Sizlarning ko'p vaqtingizni olgim yo'q o'zi. Chunki sizlarning boshingizga tushgan ish menga ham tushgan. Bilaman, sizlarni vaqtingiz tillodan qimmat. Bizda senzura yo'q. Qaysi savolni bersam xafa bo'lib qolar ekan degan gap yo'q. Kimnidir bosimi ham yo'q. Shar'iy nuqtai nazardan bilmagan narsamizni o'rganamiz, bilganimizni o'rtoqlashamiz. Kimda nima savol bo'lsa beringlar. Savollar. Qani bismillah. O'tkazish bir sarmasi bor. Shu nima? Internetda ko'p o'tirgan savol. O'sha akademiyada, bosh muhandislikda o'qishlarda o'sha hijob masalasi ko'tarilyapti hozir. O'sha qizlarni yo hijobni yechib o'qiysizlar yoki hijob kiyib uyda o'tirib o'sha o'qimaslik taklif bo'lyapti-da. O'zi mana shu holatda shariatdagi nazardan yechim qanaqa bo'ladi? Ya'ni qaysi birini tanlash o'zi maqsadga muvofiq bo'ladi shu? Shariat nuqtai nazaridan bunga o'xshagan narsalarda shariat ta'viz bermaydi. Ta'viz degani ha bo'pti deb kelishib ro'molni yechib tashlash, farzni inkor qilish, farzdan voz kechishlikni taklif qilmaydi. Qandaydir bahonaviy fatvolar, falonchidan fatvo bor ekan degan gaplar, bular hammasi xayoliy gaplar. Chunki farz amaliyotini inkor qilishlik uchun fatvo berilmaydi. Fatvo u fatvo, futyo bular zamonaviy ijtihod nas bo'lmagan o'rinlarda fatvo so'raladi. Nas matn yo'q, Qur'onda oyat yo'q, hadisda aniq bir matn yo'q yoki ummatning ijmosini ixtilofi yo'q narsalarda kimdandir fatvo so'ralmaydi. Faqat bu joyda bir narsani to'g'ri tushunish kerakki, biz musulmon sifatida qanday pozitsiyada bo'lishimiz kerak. E'tibor bergan bo'lsanglar, bunaqa pozitsiyalarda, shunga o'xshagan hodisa, voqealarda it iziga ot izi aralashib ketyapti. Turklarning maqoli bor shunaqa, ot iziga it izi aralashib ketdi deyapti.
hijob ro'molni ayollarimizning satr avratini go'yo ko'zimizda himoya qilayotgan odamlar qahramonga o'xshab ko'rinyapti. Aslida hayotini tekshirsangiz, din dushmanlari aksari. Ularga nima qiziq? Masalan, BBC'ni ozodligini finans qiladigan, pul to'laydigan odamlari, sionizm tashkilotlari, musulmonlar emas. Ularga nima uchun kerak bu? Bizning pozitsiyamiz qanday bo'lish kerak? Biz qanday muomala qilishimiz kerak? Biz nima, masalan uchun hozir bor vaziyatda ba'zi odamlarga o'xshab osmonga sakramayotganimiz uchun ro'molga qarshi chiqyapgan degan xulosa kelib chiqmaydi-yu. Bu tashkilotlar hozirgi shunaqangi muammolardan kelib chiqib, vaziyatni loyqalatib, baliq ovlashlik uchun suvni loyqalatayotganlar, bu ishlarning ustasi faranglari. Mark Twain'da bir gapi bor. Pastkash bilan bahslashmagin. Pastkash bilan bahslashsang, u avval seni o'zini maqomiga tushirib oladi, keyin pastkashlikda u usta u, seni yutadi degan. Ular shu uslubni eng ustalari, aslari. Bu ishni qilaverib, qilaverib katta-katta davlatlarni pashag'ini chiqarib yuborgan odamlar ular. Orqasida katta-katta institutlar ishlayapti. Muammo ular uchun dehqonchilik, katta-katta ekinzor muammo bo'lgan sari oyligi oshadi ularni, muammo bo'lgan sari faoliyati rivojlanadi. Biz o'shalarning faoliyatlariga, tegirmonlariga suv quyib qo'ymasligimiz uchun biz ahli ilm ulamolarimizning tavsiyalari bilan bunday vaziyatlarda to'g'ri pozitsiyani ushlashimiz kerak. To'g'ri pozitsiya nima? Har qanday holatda qonuniy tarafdan borish. Noqonuniy tarafdan emas, qonuniy tarafdan borish. Islom akademiyasi diniy tashkilot sifatida ro'yxatdan o'tmagan ekan. Diniy tashkilot sifatida ro'yxatdan o'tganda edi. Xuddi Xadija Kubroda ro'molda o'qishyaptimi? Taqiq yo'qmi? To'polon yo'qmi? O'qimasang senga sutka beraman, gap yo'q, to'g'rimi? Nimaga diniy tashkilot? Mahatta o'qishyaptimi? Nimaga diniy tashkilot? Jo'ybori kalonda o'qiyaptimi? Nimaga diniy tashkilot? Otullar yuribdimi? Nimaga diniy tashkilot? Mana bu qonuniy asosi. Islom akademiyasi diniy tashkilot emas. Vazirlar mahkamasiga qaraydigan davlat miqyosida, ya'ni davlatni davlat tashkiloti sifatida ro'yxatdan o'tgan. O'sha tomondan ularning qonuniy asosli yutuqlari bor hozirgi holatda. Yutuq deganda men ular tomonidan turib gapirmayapman. Mutlaq ma'noda qonuniy asosi bor ularni. Demak, nima qilish kerak? Harakat qilish kerakki, qonuniy asosga keltirishni. Shu ishlar bo'lishdan oldin juda yaxshi do'stlarimiz o'sha diniy qo'mitada ishlayotgan, boshqa joyda ishlayotganlar ham vijdon erkinligi haqidagi moddaning diniy liboslar degan joyini olib tashlashligini tavsiya qilishgan edi, taklif qilishgan edi. Keyin mana blogerman degan na dinga aloqasi bor, ya'ni diniy musulmonlarni bir rahbari sifatida tanilmagan, na bir musulmonlarga xizmat qilmagan, 3-4 ta o'sha chet informatsion axborotiga xizmat qiladigan, o'zi xohlamay turib ham qilayotganlar bor-da. O'shalarning to'polon janjali bilan bu mavzu to'xtadi. O'zi to'xtatish uchun shunaqa qilinadi. O'yin bu. Mana shunaqa o'yin qilinadi. Musulmonlarni o'zi qadimdan eskitdan imtihondamiz biz. Imtihonda ekanligimizni esdan chiqarmasligimiz kerak. Va nima qilishimiz kerak? Biz hozirgi vaziyatda o'zimizni oldimizdagi zaruriy mavzularimizni oboravorishimiz kerak. Inshaalloh bu ish ham o'rniga kelish kerak. O'zi asli hanafiylarda parik kiyish ham joiz emas. Biz hanafiylarda parik ayol kishiga joiz emas. Nimaga? Ulama soch harom. Shar'iy nuqtai nazardan hadis bor, matn bor. Lekin ulamolar boshqa qandaydir qavullarni olib bo'lsa ham parikkacha ruxsat berishdi. Boshqa yo'li yo'q, qonuniy asosda o'qsin. Hech yo'q shu parik bilan bo'lsin dedi. Yo'q, men boshqa yo'li yo'q. Men boshqa anaqa qilmayman deb haligi ahaffud dararayn degan qoidaga ko'ra dushmanga xizmat qilib, dushmanning tegirmoniga suv qo'yadigan provokativ ishlarga aralashmaslik kerak. Nima deymiz? Hijob farz. Ro'molli yetsam maylimi desa, biz fatvo bermaymiz. Qanaqa ro'molli yetsam mayli deymiz, deymiz. Buqa fatvo yo'q. Lekin bizning pozitsiyamiz qonuniy asosga harakat qilishimiz kerak. Qonun hozir akademiya tomonida turibdi. Nima qilishimiz kerak? Janjal qila olmaymiz. Janjal qilsak qonunni buzgan bo'lamiz.
qonunni buzsak nafaqat bitta muslima qizimizga, butun boshli muslimalarimizga zarar yetadi. Odamlar mavzudan o'sha o'zlarini shaxsiy manfaatlarini ko'zlash uchun ham buni ko'p kavlashyapti. Aslida kavlamaganda, qo'zg'amaganda yaxshi ketyapti, hammasi joyida edi. Masalan, Turkiyaning prezidenti Recep Tayyip Erdoğan hozirgi kunda ularda parlamentning o'rniga prezident boshqaruviga o'tdi. Shu odam imom xatiblar madrasalarida o'qigan. İmam hatiplarda okuyan, anca hizmet kılgan, o başıdan, ya da hüddü bizge okşagan bugün. Türkiye baş vaziri Demirel, Demirel, o şey, hicabli kızlaya Türkiye'de. Bar Arabistan'a bar oku degen. O çok aydın, baş vazir, anakaya çıkıp, jurnalistman aldı da itken. O şey narsa aylanıp, kelip, hazır parlament derecesinde kurtarılıp, ruhsat bulup, hazır parlamentte. Deputatlar bizni tilimizda. İçinde romanli ayollar, şehirlerde hakimler, romanli hakimler bo'lyapti. Yani biraz mas'uliyatli iş, ehtiyot bo'ladigan iş, provokatsiyadan foydalanib xalqni ichini to'polonga tortish uchun sabab bo'lgan işlerden. Qoraqalpog'istonlik Alimardon degan bir qo'pol qilib aytganda erkakligini sotib olgan odam bor ekan. Menga nisbatan ham, boshqaga nisbatan ham haqorat tuhmatni qilib yuribdi-da, bundoq qarasangiz, ro'molli hijobni himoya qilib yuribdi. Ular ro'mol hijobni himoyachilar emas. Ular zakazni yozadiganlar, buyurtma degan odamlar. Ularga kimdir shunaqa narsani qiladi, bos davay gazi deydi. Xalq ichidan shunaqa bir ishda to'tta qurbonni chiqaradi, boshqa narsa bo'ladi. Xullas gapi biz aylantirib o'tirishga hech hojat yo'q. Ro'mol farz. O'qimasin, uyda o'tursin degan gap yo'q. O'qisin. Rumol da harakat qilsin. Ya'ni qanaqadir miting qilish, qonundan tashqari chetdan yordam so'rashga o'xshagan narsalarga kirishmaslik kerak. Inshaalloh bizni qo'limizdan kelsa yordam beramiz, bo'lmasa nima qilamiz? Duo qilamiz. Alloh taolo najot bersin. Inshaalloh yaxshi bo'ladi. Xudomiz siz aytgandan keyin ikkita qo'l bilan ish qiladigan odamlarni ifora kelib turibdi-da bu ishda. Ya'ni bu qo'li bilan bir tarafdan o'sha qonun qoidalarga qanaqadir o'zining ta'sirini o'tkazyapti. Bir tarafdan bu yoqdan o'sha siz aytgandagi qurbonlarni yasayapti o'zicha. Shuni misol uchun nima desa bo'ladi? Juda ham aqlli olim bo'lish shart emas ki buni tushunish uchun. Nega tushunishimiz bu darajada oilalargacha oylar kerak bo'lsa, mana yaqinda yil bo'ladi, tushunish qiyin bo'lib ketyapti. Shunaqa tushunadigan odam ko'pchilik tushunadi. Ozchilik bilan provokatsiya qilinadi-da. Bir narsani e'tibor qaratinglar, mana yaqinda bir militsiya xodimi qatta bir ayolni yechintirgan. Videoga olgan. Samarqandmi qatta-da? Katta Qo'rg'onda. Butun xalqni provokatsiya qilishib militsiya xodimlariga nisbatan nafrat uyg'otishga harakat qilishdi. To'g'ri, uning ishini hech kim oqlamaydi. To'xtagin, u ayolda ayb bormikin degan odam baloda qoldi. Sen nima militsiyadan tarafini olyapsan dedi. Hech kim militsiyadan tarafini olmayapti. Militsiya emas, shaxsin tarafini hech kim olmayapti. Noto'g'ri qilgan, to'g'ri. Lekin jamiyatda jinoyatning oldini oladigan struktura kerakmi? Kerak. Payg'ambar alayhissalotu vassalom bitta jinoyatning oldini olish 40 yil o'sha jamiyatga dul jala yog'ishini oldini olish bilan teng deganlar. Hozir uyingizda bemalol o'tirishingiz sababi nima? Kechasi bilan uxlamasdan shu sohani ishida yurgan odamlar. Bitta jinoyat bo'lsa, biz vodiyda chegara hududlarda aylandik hali xalqni nima muammo bor deb Islom sivilizatsiyasi markazi xodimi sifatida biz vazirlar mahkamasidan bordik. O'shanda ichki ishlardan ham ba'zi odamlar bizga biriktirib qo'yishgan, ular jinoiy ishlar bo'yicha muammolar bo'lsa, muammoni hal qilishdi. Shularda fidoi odamlar bor. Allohni taniydigan, payg'ambarni yaxshi ko'radigan, millati uchun, xalqi uchun jonini beradigan fidoilar bor. Oyligi arzimas, jonini tikib ishlayapti. Jinoyatchilik bilan ishlayapti. Ashu uyimizda bemalol o'tirishimizni tagida xizmati, bularning xizmati bor, bilmaymiz biz. E'tibor bermaymiz. Bitta jinoyat bo'lsa 10 kun, 15 kun, 20 kun, 1 oy ochilmaguncha uyga kelmaydi.
kelmaydi uyga. Jinoyat bo'lgan bir odamni uyiga bosqinchilik bo'lgan, yana bosqinchilik ikkinchi tomonda bo'lyapti. Bu juda xatarli. O'sha hududdagi jinoyatni oldini olish kerak bo'lgan xodimlarni tamomila anaqasini xotirjamligini yo'qotadi. Ular uxlamasdan shu ishni qilyapti. Kerakmi? Kerak. Tinchlik uchun bunaqangi xizmatlar zarurmi? Zarur. Nima qilishdi? Yo'q, davlatning strukturasi bu. Ichki ishlar davlatning strukturasiga kiradi. Uni obro'sizlantirish uchun nima topildi? Bahona topildi. Bitta xodim noqonuniy, hali aytganimdek, qonuniy biz harakat qilishimiz kerak deyapman-ku. U noqonuniy harakat qildi, butun boshli strukturani ayblashdi o'sha bilan. Mana bular shunaqa, mana qiynoqlar halam undoq bo'lyapti, bunaqa bo'lyapti, BBC qolmadi, ozodlik qolmadi, Amerika ovozi qolmadi. Kim nima desa gapirdi. Vaholanki kecha mi yaqinda ma'lum bo'ldi, u xotin haqiqatda o'g'ri ekan u. Yana qo'lga tushibdi. Hozir jinoyat bilan asoba apasni retsidivist bilan 3-mi 4-chi marta sud deymiz. U haqiqatda ularni ham joniga tegib ketganda, uni oqlamayman lekin. Mashindoq qilganda u xotin. Bizdagilar o'shnaqanga provokatorlikka uchishdi. O'zlaricha odamlardan pul yig'ishdi. Borib uni qishlog'ida uni darvozasini qurib berishdi, unga pul berishdi. Qishloq ahli ensas qotibdi. Tuppa tuzuk qiynalgan xonadonlar bor, shularga yordam berish uchun nega bu o'g'ri, falon jinoyatchi, butun qishloq nafratlanadigan xotin ekan o'zi. Ano odam 6,5 yilga qamalib ketdi. Buni ikkita ya'ni norasida bolasi bor ekan, o'shaning uchun sud qamamagan ekan oldi. O'g'irlik bilan tushgan, undan keyin yana bitta tushgan, yana bir marta tushgan. Bunda tushgani kamera bilan tushgan. Tepadan kamerada olishibdi. O'g'ri. Ya'ni ba'zilar aytayapti, o'zi speed deyapti. 13 yoshli bolasi ham g'irt qissa vur deyapti. Jamiyat uchun kim foydali? Buni Barabbas falsafasi deydi. Men bir suhbatimda aytganman, eshitgan bo'lsa kerak. Barabbas degan falsafa bor. U qanaqa falsafa? O'sha bu teoriya amalda qo'llanilganligi uchun odamlar ichidan shunaqangi tushunmasligini kasb qilib olganlar topiladi. 10 million odam, hop toppa to'g'ri, shu ishni mana shunday hal qilish kerakmiz deydi. 1000 ta ahmoq chiqib hamma yon dabdala qilaveradi. Qiladi shuni, unga pul tikishadi, o'shani jonlantirishadi, o'shani ko'chaga olib chiqishadi. Barabbas falsafasi Iso alayhissalotu vasallam davrlarida yahudiylar Iso alayhissalomni Rim imperiyasiga Patrus degan bir odamga sotishadi. U qamab qo'yadi yahudiylarni xalqqa qo'zg'olon qildirib olmasligi uchun. Bo'pti deydi. Qamab qo'yadi, o'ldirishga hukm qilasan deb. U yahudiylar biz o'ldirmasak, boshqa odam o'ldirsa biz jinoyatchi bo'lmaymiz degan tushunchadagi odamlarda. Biz qo'l bilan qamayapmiz-ku. Bilishadi, mabodo haqiqatda payg'ambar bo'lsa, bizga balo kelib qoladi. Shuning uchun buni qo'li bilan o'ldiraylik deb sotishadi. Petrusmi, Pavlusmi, Petrusmi degan odam xullas. O'sha davrning Rim imperatorlaridan bittasi. Har yili katta bitta yig'in bo'lar ekanda Navro'zga o'xshagan. Rimni bayrami. O'sha bayramda eng ashaddiy jinoyatchilardan ikkitasini olib chiqib, xalqni oldiga. Tanlanglar, qaysi birini qo'yib yuboraylik, amnitsiyaga o'xshagan. Degan namoyish o'tkazar ekan. U Rim imperatori Iso alayhissalom bilan gaplashib ko'rib, bu odam yomon odam emas. Bu odamga tuhmat qilishyapti. Hamni mana shu bayramda bir yordam berayindi, buni chiqartirib yuboray deb, eng ashaddiy o'g'ri, kazzob, iflos, qotil bir odamni olib kelib, Iso alayhissalomni yoniga qo'yib, xalq qop chiqadi. Qaysi birini qo'yib yuboraying deydi. Tahmin qiladi endi Isoni qo'yib yuboring desa, yaxshi odamni qo'yib yuboraman xalq tili bilan. Yahudiylarning tilini o'chiraman, xalq qo'yib yubordi deyman degan ma'noda olib chiqqanda odamlar nargini tanlaydi, qotilni qo'yib yubor deydi. Buni yahudiylar amalga oshiradi. O'sha davrning yahudiylari xalq ichida tashviqot qilishib, eng ashaddiy odam sifatida Iso alayhissalom ko'rsatishadi. Qo'yib yuborilgan odamning oti Barabbas bo'ladi. Mana shu Barabbas falsafasi. Xo'p, ana odam jinoyat qildi, lekin butun boshli jamiyatning xavfsizligi uchun, jinoyatchilardan o'zini xotirjam sezishi uchun xizmat qilayotgan tashkilotlarni qoralash uchun bir o'g'rini tarafini olib, uyiga borib, pul yig'ib, eshigini qurib berishdi. Barabbas falsafasi mana shu. O'zlarini ziyoliman degan odamlar shular. Biz ziyolilarmiz deb odamlarni ichida hammani isyonga, boshqa falsafaga tashviq qilayotgan odamlar.
biz musulmonlar aytganingizda aqlimiz sal ziyrak bo'lish kerak. Bu hozir ijtimoiy muammolar, lekin siz bilan biz o'tirgan joyni eng muhim muammosi emas. Bizning muammoimiz hozir ilm o'qishimiz kerak. Qur'onimizni yodlashimiz kerak. Niyat qilishimiz kerak, inshaalloh kelajakda yaxshi bo'ladi. Hozirgacha bo'lgan ishlarning ichida yaxshi bo'lganlari ko'p. Muammosiz hayot qayerda bo'ladi? Jannatda bo'ladi. Dunyoda muammo bor. Bizni muammo, mana sizlarni ko'ryapsizlar, muammo, palon akademiyada muammo, piston joyda muammo deyatgan odamlarning jamiyatlarida muammo bizdan ko'ra ancha baland. Ancha baland. Ba'zilarini aytsangiz ishonmaydi odamlar. Yo'q, shunaqami deydi? Ha, shunaqa. Shunaqa. Amerikada musulmon odamning o'g'li maktabda o'qiyapti. Maktabda jinsiy tarbiya deb odamlarga bolalarga dars o'tilyapti. Jinsiy tarbiyada o'sha bolalarga xohlasang erkak bo'lasan, xohlasang ayol bo'lasan deb o'qitishyapti. Agar bu ixtiyoringa, xohishingga ota-onang qarshi bo'lsa, 9-1-1 telefon qilasan deyishyapti. Bola kelib ota-onasiga aytayapti, "Men musulmon bo'lmayman, nima deysan?" deyapti. Kim ota uni urishsa 9-1-1 telefon qilyapti. Yosh bola biladi telefon hammani qo'lida. Kelib balani olib qo'yishyapti. Davlat, hukumat olib qo'yyapti. Shunaqa muammo bizda bormi? Yo'q. U muammo dahshat muammo. O'sha Amerikada yurgan o'zinicha huquqparvar, haqiqatparvar ko'rsatayotganlar bolasidan tashvishda, ertaga nima bo'ladi deyapti. O'zi yozyapti o'zi. Birinchi avlod, ikkinchi avlod, uchinchi avlod dinni tark qilyapti. O'zining muammoini hal qil. Menga aytyapti, "Siz chiqib turib palondan sin gapirmaysizmi?" deyapti. O'zi Amerikada yashayapti. Men ham aytdim, "Sen Trampga chiqib gapir, galiboylik harom" deb dedim. To'g'rimi? To'g'rimi? Axir futbol o'ynasa ikkita varata bo'ladi, bitta varata bo'ladi. Faqat menga tepaversa gol bo'ladi, unga ham varata qo'yish kerak, sen ham muammoing bor axir, sen qo'y, bizning muammoga sen kerak emassan. O'zi muammoyingni hal qilib olamiz biz. Kerak emas bizga u chet davlatdan kelib muammoni hal qilib beradigan odam kerak emas. Qilib bermaydi. Ular bizdan muammodan oylik oladi. Bizda qancha muammo bo'lsa, ozgina narsani ham ko'tarib. Ko'chaga chiqyapti-da, arshani selfi qilyapti-da bittasi. "Ey imomlar qatta salla" deyapti. Imomda nima ayb? To'g'rimi, nima ayb? Ko'chada bitta vino magazinni ko'rsatib qo'y, imom qattasan deyapti. Imom o'zi bechora zo'rg'a. Qanday qilib dinimni yetkazarkanman, qanday xizmat qilsam bo'lar ekan deb harakat qilyapti o'zini faoliyatida. O'sha selfiga olib shunaqa qilayotganlarni oilasi bilan yaxshilab o'rgansangiz, men o'zim statistika qilganman, ba'zi bilganlarimni. Oilasi farokanda. Bittasini erkak kishi chaqiryapti, "Kelasan men oldimga, sen nima so'kinyapsan?" desa, onasini yetalab boryapti. Erkak emas odamlar, ya'ni erkakchilikdan ham ancha orqada qolib ketgan odamlar. Shallaq xotinlar bo'ladi-yu bozorda bitta narsa desiz baqir chaqir qilib ishtonni yechib boshga kiyib yuboradigan xotinlar. Ushnaqa xotinlar bular. Facebookga o'tirib olgan, ijtimoiy tarmoqqa o'tirib olgan, o'zicha ro'molni himoya qilyapman men, falonchini himoya qilyapman. Hech ham himoya qilmaydi. O'shalarning muammosi uchun mazza qiladi ular. Muammo bo'lsa yozadi, ana muammo bo'ldi. O'lib ketsa yana mazza qiladi. Yaxshi ham bo'ldi deydi, yana faoliyat. U mayda ish. Biz asl muammoni ildiziga borishimiz kerak. Ildiz nima? Din ta'limotini balanslashtirishimiz kerak. Odamlarni ichida diniy savodxonlikni oshirish kerak. Biz islom aqidasi, islom tushunchasida islomdan siyosiy ma'noda foydalanishlik joiz emas, to'g'ri emas. Siyosiy maydon islom uchun xizmat qilish kerak. Bu to'g'ri. Uning uchun nima qilish kerak? Islomni o'rganishimiz kerak, o'rgatishimiz kerak. O'rgatish o'zimizni atrofimiz, mana talabalar o'turibmizmi? Mu'tadil ravishda diniy ta'limotimiz bo'layaptimi? Shu ne'matdan ham mahrum bo'g'imiz yo'qmi? Ne'matdan foydalanishimiz kerak. "Ha" deb Suriyani misol qilaveradi deydi. Ha, misol qilamiz-da, hayotda bo'lgan hodisa-ku axir. Suriya dunyoda eng ilmiy ma'noda saviyasi baland nuqta edi. San'at bo'yicha eng Rasulullohga yaqin ahli ilmlar o'sha yerda o'tirgan edi. Nima bo'ldi? Mana shunaqangi mayda-chuyda siyosiy muammolarning orqasidan ketgan musulmonlar nima qildi oqibatida? Soros degan odam bor, oila. 18 milliarddan oshiq puli bor edi shuni.
Arab bahori boshlagandan hozirga kelib 7 milliardmi 8 milliard pul qoldi. 10 milliard ubitka bo'ldi. Orqaga ketibdi. Nimaga desa, mana revolyutsiyalar unga ham foyda bo'lmagan, ya'ni. Shu revolyutsiyalarning orqasiga pul tikkan butun dunyo biladigan tashkilotlardan biri. Buni bilishimiz kerak. Ya'ni da'voda xavorijiylarga o'xshab to'g'ri gapni gapirib, maqsadda dushmanga xizmat qilib qo'ymasligimiz kerak. Al-kalimatu haqqun, walakin yuridu biha al-batil. Kalima haqida, lekin botil maqsad qilingan edi. O'sha botil maqsadga xizmat qilib qo'ymaslik kerak. Aytayotgan gapimizning natijasi nima? Nima uchun gapiryapman men, bilishimiz kerak. Kim inkor qilyapti? Hech kim. Masalan, musulmon odam bu farziyatni inkor qilmaydi. Lekin e'tibor bersangiz, asosan o'sha go'ngpashchalar o'sha atrofda aylanib yuribdi. Bizning eng zaif nuqtamizni dushmanning maydoniga olib chiqib yuborib ur deyapti aslida. Qo'poli shu. U muammoni sekin astalik bilan kelishib, yaxshi gapirib hal qilsa bo'lardi. Yo'q deyapti. Bu muammoni men aytgandek hal qilasan, davay ur ket deyapti, chiqamiz deyapti. Undan nima bo'ladi? Faqat va faqat zarar bo'ladi. Faqat bitta odamga emas, butun jamiyatga. Iqtisodiga ham, shahar sozligiga ham, ma'naviyatiga ham, ilmga ham, tinchlikka ham, ijtimoiyga ham hamma yoqqa zarar bo'ladi. Bu tajribada hayotda ko'ringan narsa. Ko'ringan narsa. Bu narsalardan demak ehtiyot bo'lishimiz kerak. Yana nima savol? Shu domla qurbon berishdan oldin o'zimiz tezroq tushunsam bo'lmaydimi? Chunki men domla o'ylayotgan joyim shundaki, bitta odamni 14 yosh, 15 yosh o'g'li ko'chadan burnini qoratib kelsa, o'g'il bolamisan, yig'lab kelasanmi deb chiqarib yuboradi, yo bo'lmasam indamaydi. Lekin 14 yosh, 15 yosh, 16 yosh ertaga turmushga chiqadigan qiz yig'lab kelsa, keyin misol uchun nimaga yig'lading desa, biror narsamni yo'qotib qo'ydim desam indamaydi. Lekin boshimda bir narsamni yulib olishdi. Keyin mana yangi o'quv yildan o'zingiz bilasiz endi yana nimasini yechishni. Qurbon berishgacha bormoq, chunki biz ham davlat misol Qur'on o'qiymiz, boshqa qilamiz, ancha tasdim bilan yuramiz-ku. Yurak eziladi-da, baribir. Albatta, bu tashvish munkar narsani ko'rganda musulmon odam qo'lidan kelsa qo'li bilan qaytarsin deganlar. Payg'ambar alayhissalom hadislari to'g'rimi? Agar va illam yastatiya فَبِلِسَانِهِ deganlar. O'shandagi fa'illam yastati bor odamlar borligini Rasululloh bilganlar uchun aytganlar. Imkoniyatimiz yo'qmi? Til bilan aytish kerak, qaytarish kerak deganlar. U ham aytib qo'yaman, men aytib qochib ketaman emas. Bitta bola chiqdi bizda. Aytdi-yu qochdi. Hech kim hech narsa demasa ham. Qochishdan maqsad bor edi. 3-chi davlatdan boshpana so'rash uchun aytgan ekan u gaplarni. O'zi aytyapti shunaqa, men boshpana so'rayman. 3-chi davlatdan Yevropadan boshpana so'rayapti. Hali aytgan madaniyatdagi odamlardan. Ko'pchilik o'shani o'ziga kumir yasadi. U ham fitnani bir turishi edi, ko'rinishi edi. Xo'p, o'sha aytgan gapni 10 chandonini biz ham gapirdik. Lekin fa illam yastati' bor. Tilimiz bilan aytganimiz ham ketmayaptimi? Eng oxiridagi iymonni eng zaif nuqtasiga tushdikmi? O'shanni qilish kerak. Qalbingiz ezilishligi bu iymondan. Albatta, hamma eziladi, hech kim xursand emas. Lekin noqonuniy provokativ usulga o'tmaslik kerak. Bunga o'xshagan vaziyat sahobalarni ham o'ylantirgan. 13 yil Makka davrida ko'p misol keltirdim shuni. Doim misolni to'g'ri keltirish kerak. Bittasi misol keltiryapti, nima deyapti? Ziyovdin qoraka Leylini duo qilgan. Nima Ziyovdin qoraka kofir bo'lganmi deyapti. Ziyovdin qorakani o'rnida men demoqchi, hozirgi hukumat Leylini o'rnida demoqchi. Qiyos ma'lif fariqu. Tushmaydi bir-biriga. Bunaqa qiyos qilmaslik kerak. Bizning jamiyat Leylini o'rnida emas hozir. To'g'rimi? Musulmon, musulmon yurtda yashayapmiz, musulmon jamiyatda yashayapmiz. To'g'ri qiyos qilish kerak. To'g'ri qiyos nima? Musulmonlar ichida o'sha Habbob ibn Aratni shikoyati bor. Ha, sahih hadisda keladi. Siyratda keladi. Payg'ambar alayhissalotu vasallam Ka'bani soyasida o'tirganlarida kelib shikoyat qiladi. Ey Allohning rasuli, juda qattiq ezilib ketdik. Haddan ziyod tazyiq bo'lib ketdi. Chunki xo'jayini ayol kishi edi, musulmon bo'lganlik uchun rosa qattiq azob berganini. Habbob ibn Arat shikoyat qilishlikka loyiq odam edi aslida.
Habbob ibn Aratning boshiga kelgan musibatni mingdan biri butun jamiyatga kelgani yo'q hali. Men aytayapman shuni. Habbob ibn Arat Madinada Hazrat Umar radhiyallohu anhu aytganlar, "Ey Habbob, bir belingni ko'rsat" deganlar. Shundoq belingni ko'rsatganda odamni tanasi emas, umuman boshqa tanaga aylanib ketgan, kuyish, azoblashi anaqasiga. Madinaning bolalari Habbobning badanida chuqurchalar bo'lar ekan, qo'lini tiqib o'ynashar ekan. Shu darajada azobni badaniy ma'noda, ma'naviy ma'noda juda qattiq ko'rgan odam. Va haqli edi bizni ko'zimizda aytganda. Mana hozir savol berayotgan odamlar ham biz haqlimizku deb savol beradi. Haqli edi Habbob ham. Nima dedi kelib? Qarg'ang shularni dedi. Biz haq yo'ldamizku dedi. Deganda payg'ambar alayhi salatu vasallam haliginga mehribonlik qilmadilar Habbobga. Jahl qildilar. Sen shak qilyapsan mi dedilar. Bu din haq ekanligidan shakdamisan dedilar. Yo'q. Bu din albatta g'alaba qiladi. Bu dinning siyosati, bu dinning ideologiyasi hech qachon yengilmaydi. Ro'molning, hijobning foydalari bilan ro'molsiz yurishning zararlari o'rtasida ideologik bahs qilaman desa hech qachon musulmon yengilmaydi. Mana men mavzuni aynan o'zim aytayapman. Boshqa har qanaqa ma'noda ham islom ideologiyasi hech qachon mag'lub bo'lmaydi. Demak, bir pusam qo'ydim ko'rgan bo'lsanglar. Mendan so'rayapti-da, Xorazmda bitta bola so'rayapti. Endi ro'mol masalasi nima bo'ladi deyapti. Aytdim, endi ham qolaveradi farzligicha. Hech qachon soqit bo'lmaydi. Xuddi Habbobning savoliga o'xshaydimi? Qiyos o'xshayaptimi? U ham qiynalib ketgan, bu ham qiynalib ketgan. U ham haqman deyapti, bu ham haqman deyapti. U ham bir narsa qilaylik deyapti, Rasululloh shakmayapsanmi deyaptilar. Sabr qiladigan o'rinlar bor, ba'zi o'rinda sabr qilmadi. Men xalifa o'rnataman deb 3000 ta odam bir kunda qamalgan. Namoz o'qiy olmay qoldi 15 yil. To'g'rimi? Namoz o'qishga imkoniyati bo'lgani yo'q, tahorat qila olgani yo'q. Xo'p, buning natijasi yaxshilikmi? O'sha bolalar, o'sha musulmonlar bizi birodarimizmi? Bizning xalqimiz biz uchun xizmat qiladigan millatni belini ko'taradigan kadrmidi? Kadr edi. Nimaga bu xato yo'ldan yurib, chetdan kelgan zakaz bo'yicha bu gapni qilib turib, ibodatdan ham mahrum bo'ldi, umri zavol bo'ldi, oilalar barbod bo'ldi, hamma yo'q rasvo bo'ldi. Nima uchun? Shuni ko'zlangan edi. Bu sistema, bu bolalarni, odamlarni shunaqangi hissiyotidan foydalanib qurbon qilish sistemasi chetdan boshqarilayotgan sistema. Shakdamasmiz, shak qilmasligimiz kerak. Bu haq bu. Faqat sabr qilishimiz kerak. Rasululloh unga nima dedilar Habbobga? Sendan oldingi qavmlar dedilar. Farq boshining boshidan to'g'risiga aralab tashlashganda ham o'zining yo'ldan qaytma dedilar. Unaqa narsa yo'q-ku hozir. Bu gapni gapirayotganda yo'q u tomon, yo'q bu tomon degan gap yo'q, uchinchi taraf ham bor. Biz u tomon, bu tomonga emas, musulmonlar tarafida turib, musulmonlarni aql bilan ish qilishlikka, hissiyot mag'lub bo'lib qolmaslikka chaqirishimiz kerak. Mana shu asosda duo qilib borishimiz kerak. Mana ko'rasizlar, inshaalloh robbil alamin hammasi joyiga tushadi. O'rniga keladi. Ulamolarning hammasiga qarang, tavsiya, taklif ma'nosida doim ijobiy tomonni ko'ra bilgan ulamolar. O'zimizning ustozimiz Hazrat rahimahullohdan qachon qanaqangi muammo sifatida so'rasang, albatta yaxshi bilar, sabr qiladi derdilar. Yaxshi bo'ladi inshaallohni ko'p gapinardilar. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo mahzunlik kalimasini doim salbiy sifatda zikr qilgan. La tahzan innalloha ma'ana. Mahzun bo'lmang, Alloh taolo biz bilan. Nafi qilyapti. Mahzun bo'lishlikni nafi qilyapti. Musulmonning sifati mahzun bo'lmaslik kerak, tushkunlikka tushmaslik kerak. Va la tahinu va la tahzanu va antumul a'lamuna in kuntum mu'minin. Tushkunlikka tushmanglar, mahzun bo'lmanglar, sizlar mo'min bo'lsanglar oliysizlar. Mahzunlik shaytonning eng katta imkoniyatlaridan biri. Xalq ichida mahzunlik bo'lsa, xalq ichida umidsizlik rivojlansa, shaytonning rejasi amalga oshadi. Odamlarda yaxshilikka faoliyat susayadi. Umidsizlik yomon narsa bu. O'shanga ota-bobolarimizda maqoli bor, nima? Noumid shayton deydi. Noumidlik yomon narsa. Biz har qanday vaziyatda, endi bular tugadi deganda ham biz turib berishimiz kerak.
Yo deyişimiz gerek. Özümüzü, faaliyetimizi doğru manada devam ettirir oluşumuz gerek. Bana görürsünler, elbette bu iş yani icabi tamamen hal bo'ladi. Bunun tagida katta katta hikmatlar yotgan. Juda katta hikmatlar yotgan bo'ladi. Biz hozir bilmaymiz. Men ba'zi tarixiy atrofimizdagi boshqa davlatlarning misolini ko'rganman. Mana shunga o'xshagan bosimlarning orqasidan o'sha millatga juda katta kadrlar yetishib chiqqan, boshqa joyda o'qib kelishgan, boshqa sharoit qilishgan. Hozir sizlarga bemalol atrofingizdagi qalaylar Qur'on o'qimay yurgan odamlarning sharoiti yaxshi odamlar. Tazyiq yo'q, qiyinchilik yo'q, bemalol yurganlar o'qimaydi. Ozgina taqiq bo'lsa, ozgina qiyinchilik bo'lsa, u odamdan bir narsa chiqadi. Bu Alloh subhanahu va taoloning nimasi? Imtihoni. Buxoriyda bo'lsa kerak, payg'ambar alayhissalom Badr g'azotidan asrlarni olib Madinaga olib kirishayotganlarida nechta ham 80 dan oshiq asr tushgan. Zanjirband qilib olib kirishgan. Shunda Rasululloh zanjirbandlarga qarab Allohning ishiga ajablanamanda, xohlasa jannatga zanjirband qilib olib boradi deganlar. Bu hadis zohiran o'sha asrlar ichida Abu Jahlning o'g'li bor edi. Asrlar ichida ba'zi sahobalar bor edi. O'sha sahobalarning keyinchalik musulmon bo'lib jannatiy amallarni qilganligi dalolat. Bo'lsa zohiriy. Buni botinini tasavvuf ulamolari mana Atoulloh Sakandari Hikama Atoiyada alohida keltirgan. Zanjirband qilib jannatga tortadi degani musibatlar bilan tortadi. Allohni eslamay qo'yganimizda bitta musibat tashaydi, Alloh deb qolamiz. Bu bitta zanjir u. O'sha Alloh deyishimiz bizni jannatga olib boradi. Ushunaqa holatlarni esdan chiqarmasligimiz kerak, imkoniyatdan foydalanishimiz kerak. Hammamizga kelgan to'y, bu to'yni yaxshi o'tkazib olishimiz kerak, xullas. Yana nima savol? Siz aytib o'tgan videoda ikkita masalani uchta misol, uchtada aytib o'tdingiz. istiror va xavfu zarar. U tushmaydi va aytilayotgan narsaga fatvo berdinglar. Mana uchta nima? Mana shu uchta asli qanday? Asli nima? Istiror nima, istitoat nima, xavfu zarar nima? U ha, yaxshi savol berdingiz. Bu ilmiy istilohlar. Istiror kalimasi Qur'oni Karimda kelgan. Va man yitturro g'ayra baghin va la adin fala ithma alayh. Shuni ham misol qilishyapti. Istirorni tartiblari bor, ya'ni qoidalar bor. Hamma odam o'zicha men majbur bo'lib qoldim, istiror holatidaman deyishga haqqi yo'q. Istiror o'zi insonning holati uchga bo'linadi. Mustarlik, majburlik vaziyati, ehtiyoj, muhtojlik vaziyati, uchinchisi kamoliyatga bo'linadi. Mustar vaziyat bu insonga o'lim tahdidi bo'lsa. O'lim tahdidi bor. U vojibotlarini ado qila olmaydigan vaziyat, yo moliga katta talofat, yoki o'zining badaniga, jasadiga katta talofat yetishligi aniq bo'lsa, buni istiror deyiladi. Mustarlik. Ana o'sha paytda cho'chqaning go'shti ham muboh bo'ladi unga. Faqat g'oyra bag'in vala adin. Bunda fuqaholar ixtilof qilgan. Bizda hanafiylar o'lmagidek yeb oladi, imom molikda to'yguncha yeb oladi. Misol uchun ixtilofi bor. O'sha vaziyat bo'lganga ishlaydi, hammaga ishlamaydi. Ahafu dararayn ham shu, darar zararni hamma o'zi belgilamaydi. Ahafu dararaynda zararni belgilash ulamolarning tavsiyasi, taklifi bilan va ijmo ummatni maslahatiga bog'liq. Nima zarar? Misol uchun deylik, bitta mahallaga o't ketdi. Uylar yonib ketyapti. Shunda bitta uyni buzvorlar, o'rtadagi uy. Zarar u, lekin katta zararni oldini olish uchun bitta uyni buzvorlayapti. Shunga o'xshagan holatlar. U bir odam peshoningizga pistolet tirab turibdi. Otaman, aroq ichasan deyapti. Aroq ichsam zarar, o'lim ham zarar. Ani qalga otishligini bilsa, aroqni ichaveradi deydi. U ham zarar o'sha. Ahafu dararayinga kiradi bu ham. Qoidalar zarar to'g'risidagi qoidalarning o'zi bir 6 ta 7 ta qoida bor, hammasi o'sha la darara va la dirar, ahafu dararayn, ad-darara yuzal, ad-darara yuzal bi mislihi kabi qoidalar bor. Bularning hammasini jamlab umumlashtirib kelsangiz, nima zarar, nima zararliroq, qachon inson mustar bo'lib qoladi, qachon muhtoj bo'lib qoladi, qachon kamoliyat holatda bo'ladi, bularni aniq
asosini belgisini qo'ymasdan turib bu qoidalarni shaxsiy tushunchaga burmaslik kerak. Buni ilmini mana o'qib boryapsizlar, o'qinglar astoydil. İnşallah bunu yetkazış gerek, halk düşünüş gerek, biliş gerek. İnşallah şundaki seviye oranına geçer. Yandı mı sabah? Rahmet Allah. İnsan bulduk. Allah acil versin sizlerine. Dua ilerge muhtacımız. Dua kıtıra sizler inşallah. İlimge astadır buluylar. Sizlerge birliğen şarait. Halge etkenimizde başka adamı yok. Tecrit. Maqomida sizlar dunyo sabablariga kirishib ketib qolmanglar. Ummat sizlarga qarab turibdi. Ko'pchilikka mustahab bo'lgan ilm sizlarga farz. Farzi ayin ya'ni. Chunki sizlar bu mustahab amalni ham o'rganib, xalqqa o'rgatasizlar ertaga. Va millat ulamolarining sifati bilan quvvat topadi. Chunki ulamolar xalqni ichida isrofni o'rgatadi. Halol rizqni o'rgatadi, haromdan to'xtatadi, jinoyatni jinoyat ekanini aytadi va shu orqali Alloh subhanahu va taolo barakatlarni ochadi. O'sha ma'noda tanlangan odamlar ekanligimizni esdan chiqarmasligimiz kerak. Xalq, millat haqqiga ham duo qilinglar. Bo'layotgan muammolar inshaalloh yechimini topadi. Uzoq ketmaydi bunaqa muammolar. Bir inson hayotichalik ketmaydi. Ma'lum bir odamlar shunga o'xshagan narsalarda turadi. U odamlarga Xudo taolo o'zi bilan o'zini ovora qilib qo'yganda muammo yana o'rnida hal bo'laveradi. Lekin esdan chiqarmanglarki, muammo to'xtamaydi. Biz muammoga qarshi tura bilishlik bilan fazilat topgan ummatmiz. Valtakum minkum ummatun yad'una ilal khayr va ya'muruna bil ma'ruf va yanhauna 'anil munkar. Bu amr ma'ruf qilish, nahyi munkar yaxshilikka da'vat qilishlik muammolarning ichida bo'ladi-da. Muammolardan inshaalloh shu yo'l bilan chiqishimiz kerak. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuka va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Ummi duo qil. Ya hayy ya qayyum bi rahmatika nastaghit. Aslih lana shu'unana kullaha va la takilna ila anfusina tarfat 'ayn. Allohumma qsim lana min khashyatika ma tahulu bihi baynana va bayna ma'asik wa min at-ta'ati ma yubal wa tuballighuna bihi jannatak ومن اليقين ما تهون علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من أعدانا ولا تجعل مصيبتنا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا اللهم إذا أراد بقوم فتنة وجعلنا غير مفتونين صلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين السلام عليكم